وبياني عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني عربية حسبي بأنك منطقي وبياني. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, sizlar bilan arab alifbosi darsimizni davom etkizamiz. Biz o'tgan darsda sizlar bilan sin harfini o'tgan edik. Bugun inshaalloh sizlar bilan sa harfini o'tamiz. Sa harfini. Bu harf biroz sal qiyinroq bo'lishi mumkin. Inshaalloh harakat qilsangiz o'rganib ketasiz. Sa harfi bizda masal til uchida aytiladi, ya'ni soqocha sa deb qo'yishadi, ya'ni soqo insonlar gapirganda sal qiynaladigan, sin harfiga qiynaladigan odamlar sinni sin deb yuborishi mumkin. Shuning uchun biz sa harfiga kirishamiz. Darsimizni odatiga ko'ra men sizlarga doskaga yozib ko'rsataman. Siz azizlar ham yozishni unutmang. Albatta yozib yozganingizni yuboring. Demak, darsimizni boshlaymiz. Demak, sa harfi, ya'ni sa harfi tildan, ya'ni tepangi tishdan sal til ozmoz tashqariga chiqadi. Demak, sa harfining boshda kelishligi. Xuddi ba harfi ham xuddi shu, nun harfi ham, ya harfi ham boshlanishda xuddi shu shaklda boshlanadi, faqat nuqtalar bilan farqlanadi bir-biriga. Demak, ustiga 3 ta mana nuqta qo'ysak, mana sa harfi bo'ladi. Sa harf. Sa harfining so'z o'rtasida kelishligi. Sa harfining so'z oxirida kelishligi. Mana. Sa harfining so'z boshida kelishligi, sa harfining so'z o'rtasida kelishligi, sa harfining so'z oxirida kelishligi. Harakat qo'yamiz. Sa, si, su. Nima boshladik? Ba va sa harfi harakat qo'yib birgalikda o'qiymiz. Ba bas bas demak sa harfi va ba harfi. Sa harfimiz kasralik, si, ba harfimiz esa sukunlik, sib, sib. Sa harfi va mim harfi. Sa va mim harfi. Sa harfimiz dommalik, su. Mim harfimiz esa sukunlik, sum, sum. Keyingisi sa va nun harflari. Sa harfimiz kasralik, si, nun harfimiz esa sukunlik, sin, sin. Keyingisi sa, mim va ro harflari. Demak, sa va mim va ro harflari. Sa harfimiz fathalik, sa. Mim harfimiz fathalik, sama. Ro harfimiz esa sukunlik, samar, samar. Keyingisi sa va mim va nun harflari. Sa harfimiz fathalik, sa. Mim harfimiz fathalik, sama. Nun harfimiz sukunlik, saman, saman. Sa vav va ro harfi. Sa vav va ro harflari. Harakat qo'yamiz. Sa harfimiz fathalik, sa. Vav harfimiz sukunlik, sau. Ro harfimiz esa dommalik, sauru, sauru. Sa harfi va vav harfi va ba harfi. Sau, sau. Vav harfimiz sukunlik va ba harfimiz dommalik, saubu, saubu. Sa harfi va ya harfi va ba harfi. Sa harf
ya harf, ba harfi. Fa harfimiz fathalik, sa. Ya harfimiz sukunlik, sayi. Ba harfimiz esa dommalik, sayibu. Sayibu. Demak, birinchi harf mim va fa harfi va lam harf. Mim va fa va lam harfi. Mim harfimiz kasralik mi, fa harfimiz sukunlik mis, la harfimiz dommalik mislu. Ha, demak, keyingisi xuddi shu yana, faqat harakatlarni o'zgartiramiz. Mim va yana fa va lam harfi. Mislu bu esa dommalik. Mus lu ana. Muslu, muslu. Keyingisi ham xuddi shu ko'rinishda. Mim va sa va lam harfi faqat mimimiz fathalik, samiz ham fathalik va lamimiz sukunlik. Masal, masal. Keyingisi 4 harfli ekan. Kaf harfimiz kaf sobaniya va sa va ro. Kaf va va sa va ro. Ha, harakat qo'yamiz. Kau vav harfimiz sukunlik, kau sa harfimiz fathalik, kausa ro harfimiz sukunlik. Kausar, kausar. Keyingisi alif va kaf harfi, kafimiz sobaniya va sa harfi va yana ro harf. Harakat qo'yamiz. Kaf harfimiz sukunlik ak, sa harfimiz fathalik aksa, ro ana. Ro harfimiz ham fathalik aksaro. Demak, yozganlarimizga birga o'qiymiz, keyin men o'chirib yana qolganini yozaman. Demak, fa, si, su, bas, sib, sum, sin, samar, saman, ثورو ثوبو ثيبو مثلو مثلو مثل كوثر اكثر. Mana buni daftarlarga ko'chirib olinglar. Men hozir o'chirib qolganini yozaman. Demak, men kelgan joydan yozaman. Biz aksaroni yozuvdik, endi yuksiru yozamiz. Ya harfi va sa harfi va ro harfi. Ya va kaf va sa va ro harfi. Ya harfimiz dommalik yu, ka harfimiz sukunlik yuk, fa harfimiz kasralik yuksiru. Yuksiru, yuksiru. Alif, sa, demak alif, sa va ba va ta harfi. Harakat qo'yib birgalikda o'qiymiz. Sa harfimiz sukunlik, ba harfimiz fathalik asba, ta harfimiz ham fathalik asbata, asbata.
Demek yu ya harfimiz dommalik yu, fa harfimiz sukunlik yus, ba harfimiz kasralik yus bi, ta harfimiz dommalik yus bitu yus bitu. Hamza Yani hamza kasra i is sukunlik sin harfimiz sukunlik is ta harfimiz fathalik istak kaf harfimiz sukunlik istak sara istak sara istak sara Ya ya harfimiz fathalik ya sin harfimiz sukunlik yas ta harfimiz fathalik yastak ka harfimiz sukunlik yastak fi ru ana yastakthiru yastakthiru Yani alif hamza kasra i Demek sin harfimiz sukunlik is ta harfimiz fathalik ista sa harfimiz sukunlik istas qa harfimiz fathalik va lam harfimiz ham fathalik istasqola istasqola Ya harfimiz fathalik sin harfimiz sukunlik yes ta harfimiz yasta fathalik yastas sa harfimiz sukunlik qaf harfimiz kasralik yastasqilu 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 mana sin va mim va ro harfi sin harfimiz fathalik sa ma ana samar samar endi esa sa harfi bilan yozamiz sa harfi samar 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 sab sabtu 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 Endi esa fa bilan yozamiz. Sabtu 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 sel su sel su sel su sim bırakıyorsak demek sel su sel su sel su sel su Demek ki yozganlarimizni birgalikda o'qiymiz. Buni o'qidik tepani. Tepani o'qimabsan. Yukthiru asbata yuthbitu istakthara
يستكثروا استثقل يستثقل سمر ثمر ثبت ثبت سلس ثلث من أبو ثا حرفة سيزلا بلان من ثا حرفة بلان تانشب أتك agar da sizlarga bu dars og'irlik kelayotgan, ya'ni og'ir kelayotgan bo'lsa, xususan masalan yosh bolalar, agar onalar farzandlarini harf tanitayotgan bo'lsa, bu bitta darsimiz agar og'ir kelayotgan bo'lsa, bir darsimizni ikkiga bo'lib, ularga o'rgatishlari ham mumkin. Shuning uchun albatta yozdiringlar, qo'lga ruchka olib, birin-ketin inshaalloh o'rganib ketadi. Shuning bilan bizni darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته